Assalomu alaykum, sizlar bilan Flixuz bo'ldi. Короче, o'tgan safar bilasizlar ushalib qolgandim. Bu safar oradan qaranglar, mana bir yilcha o'tib qolibdi. Endi aniq asr o'g'irligini qilaman. Tun ham tushib qoladi, shuning uchun tezroq uy olishim kerak. Mana yerda o'tirishardi, чё-то yo'q hech kim. Bitta qarab ko'ramiz, da bo'lsa bo'ldi, yo'qmasam yo'q. Kimsiz? Assalomu alaykum, jigar. Ma keldim. Keling. Ma haligi yangi odamman, yangi odam boyvachchaman, короче. Manga uy beringlar, man pul bilan solaman basharanglarga. Bo'ldi, to'g'ri muomala qilaylik. Uy bering, brat, siz boshliqmisiz? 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 Да. Bering, uy ko'rsating o'zingiz boshliq bo'lib turib. Bo'pti. SB ko'rsatib yaxshi kishi. Yo'q, o'zingiz ko'rsatingiz. SB, PSB o'ynamayman. Ko'rsating o'zingiz. Yuring, pul bilan solaman o'zingizga. Yuring. Bunga qayerga boray? Brat, qayerga boray? Baqa, bag'da normalniy uy bor. Ketdik, boraylikchi normalniy uyga. Saunasi ham bo'lsin-da. Bo'ldi, mana jigar. Siz bo'lib kiraverami? Ha, kelaverasiz. Bu qanaqa joy mana bu yer? Sohilga o'xshagan joy, cho'tkilar. O, dahshat. Dam oladigan joy bu. Stol-stullar qo'yib qo'yasizlarmi keyin ozginadan keyin? Ha, unga ham pul to'lashdi. Ha, pul og'zingizga bilan solaman, pul bilan. Bo'ldi, ichkarisi. Bu bola shekilli o'zi. Jigarlar, qani ko'raylikchi, qani. Mana soatlar bu yaxshi. Soatlar biznesmenlarga o'xshar ekan. Rasmlar, o, tak. O'zingiz to'ldirasiz endi. Mebellarga puldan bersangiz o'zim cho'tkilar qilib beraman. Bo'ldi, saunalargacha bor ekan. O'zi tushmay turaylik. O, yotadigan joylar, plyajlar. O, yaxshi. Nech pul endi gapiraveringlar uyingizda. Buni biz o'zimiz joyda. O'zi siz mana shu yerda yashab turaveringda. Biz o'zimiz gaplashamiz. Bo'ldi, menga bitta steak, bitta tort olib kelib berasiz. Bo'ldi. Boring, keting. Puli 5000 bo'ladi. Va men pul bilan o'zingizga solaman, короче. Bo'ldi, ketinglar. Bu bolada pul taxuya bo'layotibdi. Taxoda ham bu. Mashina degan xolosda mana shu bola bor. Bolalar, endi sekin botga o'g'irlikka tushib bir kunda yo'qolib qolamiz. Ozgina botda cho'milamiz. Mazza suv muzdakkina ekan, yaxshi. Ozgina dam olib, endi tashqarida uxlaymiz. Unga bergan uyimiz qozon uy emas. Xo'sh, qancha olmos aytsa bo'larkin? Taxminan o'zi 60-70 deb turuvdi. Mayli, bu bola 50 qilib beraylik. 50 ja kam emasmi? Mayli. 10 qo'limsan mayli. Sen aytganing. Baydot bo'ldi. Tong ham otibdi, mana quyosh basharaga tushdi ertalabda. Suv ham yo'q, mana bet yuvinib, bitta cho'milib chiqamiz. Sovuq. Xullas, jigarlar, endi biza nima qilamiz bilasizlarmi? Biza pul topshirib kelishimiz kerak. Xullas, bu yerda pul topshiramiz-da. Hozir hech kim eshitib qolmasin, pul topshiramiz va tunda hamma pullarni o'g'irlab ketvoramiz biza jigarlar, tunda faqat, hozir emas. Xullas, boraychi, nima gap, nima so'z, hozir ko'ramiz-da jigarlar, xullas. U innovatsiya, texnologiya. Bu mana shu ham cho'tki joy ekan lekin. Qani boraylik jigarlar. Tun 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 tun. Ya, assalomu alaykum. Tuzukmisizlar? Va alaykum. Jigar, pul nech pul bo'ldi? Men beraymi pul beraymi? Nech pul bo'ldi? 50 ming so'm bo'ldi. Bo'ldi, hozir 54 ming so'm pulim bor. Men hozir sizlarga bersam, da o'sha mebel, pebel menga ovqat kechin, men olib kelmadingiz ya. Ya, brat, tort bilan qonim ochib ketdi, uxlab qolman. Yaxshi uxlab qolman, baxtingiz bo'ldi. Men pulingiz olib kelib bering. Bo'ldi, bering. To'xtab turing hozir. To'xtab turing. Cho'ntakda tushib kelman. Parot. Brat, nima deyapsiz? Bundoq miyangiz bilan urushib qolganmisiz deyman-da. Uyingizga borib turing, o'zim olib. Kung-fudan beraveraman o'zi. Olib borib beraman. Bor yo'qmisiz? Isko, baq keling, baroq keling. Nima bo'lgan? Ustozingizga nima mazasi yo'qmi? Yo'q, nimaga orqasidan gapiryapsiz? Brat, mazangiz yo'qmi basharangizga sizni? Shey. Короче, jigarlar. Bu bolani. Короче, o'zi nima qilamiz biza? Reja qilamiz, taktika. Taktika, galaktika qilamiz. Sokin tun deb mana endi chiqib olib, mana shu yerda. Tushib ketishim ozgina qoldi. Xullas, bolalar, siz shu sizlarga nima dedim? Tog'mi? Tog'li joylar bor ekan bu yerda. Hozir bolalar videoni o'chirib turaman. Tun bo'lganda sizlarni kamerani yoqaman, короче. Let's go, bolalar, let's go.